Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Assalomu alaykum obunachilar, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Chorvaga qiziqib turgan aka ukalarimizga bitta life hack deydimi? Ko'ryapsizlarmi? Bu briket tayyorlaydigan apparat. O'zi asli bu hozir kelib ko'rib o'zim hayron qoldim. Mol va o'rtog'imni uyga keldim hozir 10 ta 12 ta novvoslar qilib boqib qo'yibdi mana yosh-yosh novvoslardi bular. Hali qimmat mollar bor-u, shunaqalardan o'zidan chiqqan go'ngni briket qilib chiqaryapti mana o'rtog'im, qaranglar. Go'ngni ham endi ha deb birovga bersangiz ham olavermayapti. Hozir hamma noziylashib ketgan. Olib chiqib ketsangiz bepulga ham olib chiqib ketmayapti. Unga berasiz, bunga berasiz, o'zingizda ham to'lib ketadi 10 ta 15 ta novvos bo'lgandan keyin. Buni sizlarga ilinib qo'ydim. Novvosga qiziqib, novvos boqib, chorvaga qiziqqan aka ukalarimizga mana shu briket apparatini tavsiya qilyapman. O'zim от души. Chunki bundan chiqqan go'ngni shetda o'zida mana. Keling, ko'rsating bitta. Mana mol tagidan shuni tortib turib, Tortib mayga tushirasiz. Mana shunday bosasizda, mayga qo'yib, любой joyga qo'yib turib, kun tushib turadigan joyga. Bitta ko'tarasiz mana tomon. Qarang, buni to'rttadan teshigi ham bor ekan. Nimaga ekan bu teshiklar desam, yonishi yaxshi bo'lar ekan. Havo kirib turib orasiga, hali endi bir-birini ustiga minib qolsa, havo kiradigan joyi bor, o'chmasdan zo'r yonaverar ekan. Akalar, ekranda o'rtog'imni nomerini qo'yib qo'yaman. Kimga qiziq bo'lsa, mana chorvaga qiziqqan akalar bemalol bittadan olib qo'ysalaring. Yopishib qolmaydimi? Yana shu Yopishmas uchta ekan to'rtta bu quyib hozir. ko'rsatingchi. Mana ko'pchilik aytyapti, yopishib qoladimi deb. Mana videoni uzganimiz yo'q. Keyin nimasini ham ko'ryapsiz, to'plangan yo'q. Shunday quyilaveradi. Mana shu yerga qo'yib turib, mana. Ha. Mana. 5-6 quyib ko'rsatib bering. U вообще tekis chiqyapti. Buni hali suv quyib tayyorlash kerakmi deyapti, shart emas. Ha, shunday o'zidan chiqqan, hozir ko'rib o'zim ham hayron qoldim. Hali buni chiqarib, aqa toshib aqata o'zi nami yaxshi bo'ladi. Birinchi hamma biladi buni. Qo'yib turib bitta ko'tarasiz. Tamom, tekis mana. Buni o'tlarga qo'ysangiz ham bir kun, 2 kunda yetilib suv qochsa, сразу bir joyga olib borib taglab qo'yilsa. U quyilganlari ham bor. Bitta ko'rsatib bering. Bular ham bor ekan, ha? Ko'mir tolqonni ham quysa bo'ladimikin? Bunga aralashtirib olsangiz вообще zo'r bo'ladi-yu. Bu necha kun oldin quyilgan? 2 kun, 3 kun bo'lib shekilli bunga. Yo, irg'itsa chachilib ketmaydimi? Yo'q, mana. Video uzmasdan tashlang, ko'rsating mana. Futbol to'pga o'xshab qolibdi-da. O'xshab qolibdi. Bu tepsa ham bo'laveradi. Teforsiz ham bo'ladi, qatiga. Tepsa ham bo'laveradi. Yog'siz ham bo'ladi 3 kundan keyin. Buni eng qizig'i, misol Novvosda mana chorva boqayotganda iloji boricha hamma ham расход ni kamroq qilay deydi. Chunki mehnatga yarasha pul qolish kerak. Buni ertadan keyin 6 oy, 1 yil boqib turib olib chiqib sotsangiz, o'sha arzimagan summa ham bunga foydasi kamayishiga sabab bo'ladi. O'sha narsani oldi olinadi. O'zidan chiqqan go'ngni chiroyli qilib briket qilib taklab qo'ysalaring, buni hatto shu haligi nima deydi, atala qilganda qozonga yoqib, bemalol O'ziniki o'zidan chiqaveradi, расход ni kamayadi. Kamaytirib, Novvosdan qolayotgan foydalar yana ham ko'proq bo'ladi o'zi cho'ntagingizga. Bu narx-navolarni necha puldan ekan? Narxini aytmabmiz haqiqatdan. Buni Narxi. narxi kelib olib ketuvchilarga 250 ming so'm, доставка si bor hamma viloyatga, Qoraqalpog'istongacha 50 ming so'm доставка xizmati. Kelib olib ketganga 250 ming. Bitta olsangiz ham, 10 ta olsangiz ham beraveramiz. Adreslarimiz? Adreslarimiz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumaniga qarashli Paxtakor mahallasi, Marg'ilon Yozyovon trassani bo'yida. Yo'lni Kelib bo'yida chiqadigan, ekanda. Yo'lni bo'yida. Bemalol kelib, olasalarni ko'rib, shu yerda o'rganib, bitta-bitta uyga olib borib qo'ysalar akalar, Garantiyasi bor. Garantiyasi bor. O'zi listlarini ham qarang. Qalinligi o'zi ko'rinib turibdi. Choklari ham bilinmayapti. Choklari bilinmayapti. Eng qizig'i yengilligini qarang buni. Necha kilo chiqadi bu? Ha, bu 3 kilo ham chiqmaydi. Buni ayollar ishlatsa ham bo'laveradi, yosh bolalarga boranini qilib qo'ydi. Misol qishloqda yosh bolalar ham yaxshi ishlaydi. Qo'lda tap quyish shart emas ekanda, o'zini sasitib. Tegizish shart emas. Chiroyli bo'lib kiyinib kirib ham boru. Shunday qilasiz, mana. Molni go'ngini tortib turib, shunday nimasiga arag'iga tushib bo'lsa bo'ldi degan, to'g'ri. Arag'iga tortib uni bitta ko'tarasiz. Ishi go'zal. Chiqardingiz. Tayyorga Bo'lmaydi. Hech nima bo'lmaydi. tayyorgarlik qilingan yo'q. Yo'q, Сразу. yo'q. Shunchaki hozir kelib bu videoni qilishga qaror qildim. O'rtog'im oldiga kelgan edim o'zi asli. Ko'rib o'zim haqiqatda zo'r bo'libdi deb. Obunachilarim yilni qo'ydim, azizlar. Chorva boqayotganlarga shu videoni jo'natib qo'yamiz. Tashlab qo'yasizlar. Tashlab qo'yasizlar.